Aqdiga hamisha sodiq, xizmat burchini yerda ham, ko'kda ham sharaf bilan ado etayotgan dovyurak vatan posbonlarimiz bor ekan, yurtimiz tinch, hayotimiz farovondir. Assalomu alaykum. Qurolli kuchlarimizdagi islohotlar, harbiy xizmatchilarimiz faoliyatidan hikoya qiluvchi O'zbekiston armiyasi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Demak, bugungi dasturimizda harbiy xizmatchilar mashg'ulotlarda faol. Forish tog'dali o'quv maydonida jangovar birodarlik musobaqasi o'tkazildi. O'quv yili rejasiga ko'ra yurt himoyachilari mashg'ulotlarda faol ishtirok etishmoqda. Eng muhimi har bir mavzu yuzasidan sohaga kiritilayotgan yangilanishlarni o'zlashtirib, amaliy ko'nikmalarini, kasbiy malakalarini boyitishmoqda. Sharqiy harbiy okrug dala o'quv maydonlarining biridagi mashqlarda ham zamonaviy jang olib borishning eng so'nggi usullari sinovdan o'tkazildi. Kasblar ichida eng sharaflisi vatan himoyachisidir. Boisi yurtni mudofa qilmoq uchun zahmat chekiladi. O'zgalar farovonligi uchun o'z xotirjamligidan kechadi. Siz tasvirlarimizda ko'rib turgan bu harbiy xizmatchilar ham erta tongdan o'zlariga biriktirilgan texnikalar bilan dala o'quv maydoniga yo'l oldi. Ta'kidlash joiz, yildan yilga qo'shinlarning jangovar tayyorgarligi, kasbiy mahoratlari zamonaviy jang talablari bilan uyg'unlashib bormoqda. Buni Sharqiy harbiy okrugining harbiy qismlarining birida xizmat olib borayotgan o'g'lonlarning amaliy o'quv mashg'ulotlari jarayonida ham kuzatdik. Dastlab mashg'ulot rahbari tomonidan xavfsizlik qoidalari tushuntirib o'tilgach, shaxsiy tarkib o'quv joylari tomon yo'l oldi. Mashg'ulotlar yakka, ikkilik, to'rtlik va guruh tarkibida o'tkazildi. Muhimi har bir harbiy xizmatchining harakatlari yo'riqchi serjantlar tomonidan tahlil qilib borildi. Albatta, ushbu jangovar mashqlarni bajarishning o'zi bo'lmaydi. Buning uchun taktik harakatlarni puxta o'rganish lozim. Shundagina qo'yilgan vazifalar o'z vaqtida va sifatli ado etiladi. Ta'kidlash kerakki, bugungi mashqlar avvalgilardan butkul farq qiladi. Olib borilayotgan mashg'ulotlarda ham yurt himoyachilari shunchaki emas, zamon bilan hamnafas bo'lgan harbiy bilim va malakani puxta o'zlashtirishga harakat qilmoqda. Ushbu o'quv joyida harbiy xizmatchilar harakatlangan tartibda pistolet yordamida turli masofadagi nishonlarni vaqt me'yori asosida yo'q qildi. Bunda o'ziga xos bo'lgan yangi uslub va mergalik mahorati amalda o'z isbotini topdi. Ko'rildi. Mashqlar real vaziyatlarga yaqinlashtirilgan holda ham olib borildi. O'g'lonlar guruh bo'lib harakatlanish, shartli dushman joylashgan binoda hududni tozalash, kutilmaganda ro'y beradigan qarshiliklarni oldini olish va nishonlarni o'ta aniqlikda mo'ljalga olish kabi vazifalarni ado etdi. Mana shunday tajriba maydonlarida yigitlarning o'ziga bo'lgan ishonchi, qat'iyati, jamoaviy birdamligi ortadi. Albatta, buning zamirida ona yurtni munosib himoya qilish, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligiga kamarbasta bo'lishdek ezgu maqsadlar mujassam. Zero mart o'g'lonlar vatan tayanchi, ishonchli qalqondir. Markaziy harbiy okrugining Forish tog' dala o'quv maydonida jangovar birodarlik musobaqasi o'tkazildi. Mudofa vazirligi qo'shinlarida ilk marotaba tashkil etilgan bellashuvlarda 14 ta jamoa g'oliblik uchun kurash olib bordi. Uning ochilish marosimida ta'kidlanganidek, ushbu bellashuv nafaqat harbiy xizmatchilarning bilim va ko'nikmalarini oshirishda, balki jamoalar o'rtasida o'zaro hamjihatlikni, askariy birodarlikni mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Mudofa vazirligi qo'shinlarida ilk bora tashkil etilgan mazkur jangovar birodarlik musobaqasi o'zining mohiyati va ko'lami bilan ajralib turdi. Sababi har bir jamoa bir-biridan murakkab mashqlarni jamoaviy tarzda to'laqonli va o'z vaqtida bajarishi lozim. Olgan nazariy va amaliy bilimlarimizni musobaqada qo'llayapmiz va bizga yaxshi natijalarni beryapti. Jamoalar hammasi tayyorgarlik ko'rgan, jamoalarimiz bir-biridan kuchli, biz ham ulardan qolishmagan holda musobaqada ishtirok etyapmiz. Bir-birlarimiz bilan tajriba almashyapmiz. Bu musobaqaning o'ziga xos jihatlari guruhni jamoada birdamlik bo'lib harakatlanishida, bir-birini guruhda bir-birini tushunib olishida va berilgan vazifani muvaffaqiyatli bajarishda deb o'ylaymiz. Choq va sapyorlik belkuragini aniqlikda otish, yaradorlarni jang maydonidan olib chiqish, o'q dorini belgilangan masofaga olib borish,
aqliy testlar yechish kabi shartlarni bajardi. E'tiborlisi, ushbu jarayonlarda Qurolli Kuchlar Akademiyasi kursantlaridan tuzilgan jamoa ham faol bo'lishga harakat qildi. Bu musobaqada egallagan bilim va ko'nikmalarimizni amalda sinovdan o'tkazyapmiz. Harbiy qismdan kelgan boshqa harbiylardan kerakli ma'lumotlarni olyapmiz hamda ko'nikmalarni egallayapmiz. Ushbu musobaqa kelgusida bizga katta hayot maktabi bo'lib xizmat qiladi. Musobaqaning ikkinchi kuni ishtirokchilar erta tongdan tog' tayyorgarligi bo'yicha me'yorlarni bajarishga kirishdi. Kunning sovuq bo'lishiga qaramasdan 10 km masofaga harakatlanib, belgilangan shartlarni bajarishdi. Noqulay va keskin vaziyatlarda lozim bo'lsa, jamoa shaxsiy tarkibi bir-birlariga amaliy ko'mak bergan holda qorli cho'qqilarni izlab ketdi. Harbiy xizmatchilar suvli to'siqlardan o'tish bo'yicha ham me'yorlarni bajarib, jamoasiga yuqori ballarni qo'shib qo'yishga intildi. Ushbu musobaqa yilning 4 faslida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu o'z navbatida bo'linmalar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini oshirish, jamoaviy jipslik, birdamlikni yuksaltirish, jangovar birodarlikni mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Mudofa vazirligi tizimidagi islohotlar va amaliy ishlarning ko'lami keng. Sohadagi so'nggi yangiliklar, harbiy xizmatchilar ishtirokidagi turli xil tadbirlarning qisqacha sharhi xabarlar sahifasidan o'rin olgan. 7 noyabr kuni prezidentimizning muddatli harbiy xizmatga navbatdagi chaqiruv hamda xizmat muddatini o'tab bo'lgan fuqarolarni rezervga bo'shatish to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Mazkur qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida Toshkent harbiy okrugida yig'ilish bo'lib o'tdi. Toshkent va Sirdaryo viloyatlari hamda Toshkent shahar mudofa ishlari mas'ul xodimlari ishtirokida o'tkazilgan tadbirda milliy armiyamiz saflariga jismonan sog'lom, har tomonlama bilimli yoshlarni saralab olishda e'tibor qaratish lozim bo'lgan muhim masalalar muhokama etildi. Shuningdek, chaqiriluvchilarni saralab olish jarayonlarini xolis va adolatli o'tkazish lozimligi ta'kidlandi. Shu kuni Mudofa vazirligi korrupsiyaga qarshi kurashish ichki nazorat bo'limi mutaxassislari harbiy prokurorlar tomonidan chaqiruv davomida sodir etilishi mumkin bo'lgan korrupsion jinoyatlarga yo'l qo'ymaslik va ularning oldini olish borasida tushuntirishlar berildi. So'nggi yillarda mamlakatimizda harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari hamda soha faxriylarining sog'lig'ini mustahkamlash, davolash va qayta tiklash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Markaziy harbiy okrugi hamda Samarqand viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi bilan hamkorlikda Samarqand garnizonidagi harbiy qismlarda xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarning oila a'zolari va farzandlari chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Sog'lom ona va sog'lom bola shiori ostida tashkil etilgan tibbiy ko'rikda kasalligi aniqlanganlarga malakali tibbiy xodimlar tomonidan kerakli maslahatlar berildi. Bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi lavhamiz edi. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz, yurtimizdan tinchlik, xonadoningizdan fayzu baraka armasin deb qolamiz. Unutmang, yurt himoyasiga barchamiz birdek mas'ul.